Bizda studiyamizda hozir UNICEF tashkilotini mutaxassisi ishtirok etyapti, Umid aka Aliyev. UNICEF va Xalqaro mehnat tashkilotining qo'shma hisobotiga ko'ra, ota-onalari ishsiz qolish yoki kasallangani tufayli ko'plab bolalar mana shu pandemiya davrida ekspluatatsion yoki xavfli ishlarga izlashga majbur bo'lishmoqda va buning natijasida o'sha maktabga qatnash bo'yicha imkoniyatlari pasaymoqda. Mana shu qarorni yoki bo'lmasa O'zbekiston Respublikasida hozirgi davrda olib borilayotgan o'zgarayotgan ijtimoiy himoya tizimi haqida Umid aka siz nima deysiz? BMTning bolalar jamg'armasi, ya'ni UNICEF demak, bolalarning ijtimoiy himoyasiga yo'naltirilgan mazkur tashabbusni to'liq qo'llab-quvvatlaydi. Siz ta'kidlab o'tgan tadqiqotda ham shu ko'rsatilgan. Ko'p holatlarda kam ta'minlangan oilalar o'z farzandlarini maktabga yuborishda o'sha maktabga tayyorlash uchun zarur bo'lgan xarajatlarni qoplash uchun zarur mablag'larni topa olmaganligi uchun maktabga yubormasdan uyda olib qolish holatlari ham kuzatiladi. Buning natijasida kam ta'minlangan yoki boshqa sabablarga ko'ra zaifliklarga ega bo'lgan bolalar uzluksiz ravishda maktab tizimi bepul bo'lgan holatda ham o'sha maktabdan to'laqonli foydalanib o'z bilim ko'nikmalariga ega bo'lish imkoniyatidan mahrum bo'ladi. Buning natijasida albatta kam ta'minlangan yoki boshqa sabablarga ko'ra zaifliklarga ega bo'lgan bolalarda mehnat ko'nikmalari hamda kelajakda to'laqonli fuqarolar bo'lib yetishishiga to'sqinlik paydo bo'ladi. Va shunga o'xshagan qarorlar, ya'ni bolalarni maktabga yo'naltirish uchun zarur bo'lgan xarajatlarni qoplashga beriladigan moddiy yordam moddiy ahvoldan qat'iy nazar barcha oilalarning farzandlarini uzluksiz ravishda maktabga borishga ta'minlovchi qaror sifatida qarashimiz mumkin. Shuning uchun aynan shu qarorda ko'rsatilgan davlat xarajatlarini bu xarajatlar emas, balki insoniy kapitalni shakllanishiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir etuvchi investitsiya sifatida qarashimiz zarur. Ko'p iqtisodchilar tomonidan e'tirof etilayotgan narsa O'zbekistonda mana 2020-yildan boshlab ijtimoiy himoya tizimiga, demak, bu xarajat emas, bu inson kapitalini kelajakda rivojlantirish uchun kiritilayotgan investitsiya sifatida qarash degan yo'nalish paydo bo'ldi. To'g'ri, chunki mana xalqaro tadqiqotlar shuni ko'rsatmoqdaki, aynan bolaning yoshlik paytida, ya'ni 7 yosh, 10 yosh yoki 7 yoshdan oldin bo'lgan ozuqa sifati, uni maktabga qatnashi, bular bolada shu mehnat ko'nikmalarining yaratilishida, kerak bo'lgan insoniy kapitalning shakllanishida, rivojlanishida to'g'ridan to'g'ri ta'sir etuvchi omillardir. Shuning uchun yosh davrida bolani maktabga chiqishini uzluksiz ta'minlab berish har qanday oilada moddiy ahvoldan qat'iy nazar bu har qanday davlatda ijtimoiy kapitalni rivojlantirishga to'g'ridan to'g'ri beriladigan investitsiyadir. Shu borada masalan aytaylik, mana UNICEF tashkiloti tomonidan o'tkazilgan tadqiqotlar to'g'risida nima deya olasiz? Mana yaqinda tadqiqotlar o'tkazdilaringiz shu borada. O'zbekiston Respublikasida ijtimoiy himoya tizimi to'g'ridan to'g'ri birinchidan kambag'allikni darajasini pasaytirishga ijobiy ta'sir etmoqda. Ya'ni tadqiqotlar natijasi shuni ko'rsatyaptiki, umumiy ravishda 39% ga kambag'allik darajasini pasaytirishga ijtimoiy himoya dasturlari to'g'ridan to'g'ri ta'sir ko'rsatgan. Ijtimoiy himoya tizimi bo'lmaganda kambag'allik darajasi hozirgi darajadan ko'ra 39% balandroq bo'ladi. Xuddi shunday. Ya'ni bu ijtimoiy himoya tizimini to'g'ridan to'g'ri kambag'allikni kamaytirishga ta'sirini ko'rsatmoqda. Bundan tashqari, bolalar nafaqalariga keladigan bo'lsak, tadqiqotlar shuni ko'rsatmoqdaki, nafaqa oluvchi oilalarda bolalarni maktabda o'qishi, ya'ni akademik mahorati sezilarli darajada nafaqa olmayotgan va xuddi shunday moddiy ahvolda yashayotgan oiladagi bolalardan ko'ra ancha ustun. Ya'ni ijtimoiy maktab ko'rsatkichlarida. Ya'ni ijtimoiy nafaqalar, aynan bolalar uchun beriladigan ijtimoiy nafaqalar bolalarni maktabda ko'nikmalar olishiga, undan tashqari oziq olish sifatini to'g'ridan to'g'ri yaxshilashga olib bormoqda. Shu orqali bolalarni keyinchalik o'sha bolalarda insoniy kapitalni shakllanishida ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bu o'zidan mana iqtisodiyotda bitta narsa bor, kambag'allik qopqoni degan narsa bor. Demak, kambag'al odam inson kapitaliga investitsiya qila olmagani uchun yana uning bolalari ham yana shu kambag'allikda qolib ketadi. Demak, mana shu hozirgi olib borilayotgan ijtimoiy himoya tizimi, demak, ijtimoiy himoya o'sha to'lovlari, demak, kambag'alni kambag'allikdan chiqarish, ya'ni o'sha kambag'allik qopqonidan chiqarishga xizmat qiladi demoqchisiz. To'g'ri. Kambag'allik qopqonini chiqarish uchun bu yerda ijtimoiy nafaqalarni nafaqat ma'lum bir oilalarga yetkazib berish, ularni birinchidan keng qamrovli va davomiyligini ta'minlash zarur bo'ladi. Ya'ni
ijtimoiy nafaqalar bular mana hozir bir martalik to'lov moddiy yordam berilayotgan bo'lsa, bu ma'lum bir maqsadga yo'naltirilgani uchun bir martalik sifatida qarashimiz mumkin. Lekin bunday ijtimoiy nafaqalarni doimiy ravishda uzluksiz